bismillahi rohmanir rohiym imom nasoiy sunanlarini sharhida davom etyapmiz bugun yigirma yettinchi iyul ikki ming yigirma birinchi yil tahorat kitobidamiz hali ham shundan bir yuz yettinchi bob tahoratni komil qilish fazli haqida bir yuz qirq uchinchi hadis abu xura roziyallohu anhudan rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytdilar men sizlarga xabar qilay olloh xatolarni o'chiradigan va u bilan darajotlarni ko'taradigan ishni uki yoqimsizligiga qaramasdan tahoratni komil qilish dedilar masjidlarga qadamni ko'paytirish namozdan keyin namozni kutish ana shu ishinglar ribot ana shu ishinglar ribot ana shu ishinglar ribot deb uch marta takrorladilar demak mana yoqmasada tahoratni komil qilish darajotlarni ko'tarib xatolarni o'chiradi shu bilan olloh ya'ni xatolarni o'chirib gunohlarni da, darajatlarni da ko'taradi yoqmasada deyilngani sababi mana buni endi odatda sovuq o'lkalarda ko'rinadi qishni kunlari yoqmaydi odamga issiq uyqudan turib ko'rpani ichidan tahorat qilish g'usul qilish ana yani shunda ko'pchilik qo'l uchida qiladi tahorat g'usulni yaxshi emas mana shu narsa uni yoqmasada yaxshilab qilish kerak shundan bilamizki biz qalbimizdan o'tayotgan narsalarga muakkam emasmiz zohiriy bo'ysunishga muvakkammiz nima degani bu ya'ni hech biz ya'ni tahoratda sovuq uchun gunohkor deyilmaydi javobgar qilinmaymiz tabiiy yoqmaydi odamga sovuq lekin mana shuni agar qalbimizdan shunaqangi yoqimsiz his o'tishiga qaramay qiloldikmi shuni o'zi ajr ekan ha bunoq qilib ichingni yomon ko'rib qolganing befoyda deyilnmaydi tabiiy inson jasadiga og'ir u aslida shu narsa aytilngan jannat mashaqqatlar bilan o'rab qo'yilgan deyilgan yoqmasada mana tahoratni komil qiladi va masjidga qadamni ko'paytirish deyaptilar ikkinchisi shuning e, uchun ham mana agar tasavvur qiling ikkita yo'l bo'lsa bir yo'l bor masjidga yaqin yo'l ikkinchi yo'l uzoq yo'l qaysi bilan borishingiz kerak uzoq yo'l bilan borishingiz afzal qancha chunki qadamingiz ko'p bo'lsa masjidga shuncha darajagiz ko'tariladi da gunohsiz tushadi hatto sahobalardan kelgan masjidga yurganda qadamni shahdam shahdam tashamasdan yurganlar mayda mayda qadam tashlab chunki ikkita mayda qadam bitta shahdam qadamga to'g'ri keladi agar tasavvur qiling masjidgacha shahdam qadam tashlasangiz yuz qadam bo'lsa mayda mayda qadam tashlasangiz ikki yuz qadam bo'lsa a endi siz agar hozir katta qadam tashlab borsangiz yuz daraja ko'tarilsangiz mayda qadam tashlab borsangiz ikki yuz darajaga ko'tarilasiz katta qadamigizda yuzta gunohingiz tushsa mayda qadamigizda ikki yuzta gunohiz tushadi ana shu uchun iloji boricha ka ko'proq qadamni ko'paytirishlik kerak shuning uchun ham rasululloh sollallohu alayhi vasallam sahobalar mana masjid naboiy yaqiniga ko'chib kelmoqchi bo'lganda to'kta bu deganlar o'zinglarni uylarda diyoringlarda turaveringlar axir oyog'inglarni izi yoziladi osha uzoqdan kelaveringlar deganlar ko'pchilik uy izlaganda masjid yaqindan izlaydi aksincha uzoqroqdan izlavering ko'proq yurib borasiz kelasiz shu bilan darajaniz ko'tariladi gunohsiz tushadi insonni bu yerda shayton bir shubhani olib keladia vaqt ketadi deydi ha o'zi yashashimizdan maqsad nima nima ish qilmaylik masalan vaqt ketadi deb uni o'rnigada ya'ni shu masjidga borishga ketishga keladigan vaqtni o'rniga boshqa nima ish qilmaylik o'zi maqsad nima yashashimizdan gunohimiz o'chirilib darajamiz ko'tarilishmi ana shu masjidga borib kelish bilan hosil bo'larekanku endi boshqa ishga vaqt ketganidan shunga vaqt ketgani afzal odam gohida masalan ishini debmi darsini debmi qizg'anadida yani shu vaqt ketadi ana shunda mana afzali ko'proq qadam bilan masjidga borish vaqt ketsa ham endi ana shu uchun masjidga piyoda borish kerak moshinada bormaydi yoki velosipedda bormaydi ho'p mayli velosipedda borsa ma moshinada borishdan ko'ra o'sha mashaqqatni chekadi odam baribir harakat qiladi lekin moshinalar bugungi kundagi mana avtoulovlar bunaqa narsalarda odam umuman harakat qilmaydi rohatda boradi bora, bora, rohatda keladi shuning uchun yaxshi emas piyoda borib piyoda kelish kerak ho'p keyingisi namozdan keyin namozni kutish mana bu ham ko'pchilikka savol tug'ilishi mumkin axir uyim uzoq bo'lsa har namozga borib kelib yuraveramanmi unda ishing yo'q bo'lsa masjidda qor bir yo'li masalan shomdan keyin xuftonga qol o'zi ozgina vaqt bo'ladi aslidan keyin shomga qolsa ham endi to'g'ri bomdoddan keyin peshingacha uzoq vaqt yoki xuftondan keyin bomdodgacha uyga ketadi lekin orada qisqa namozlarda qol bir yo'li masjidda ishing yo'q bo'lsa namozdan keyin namozni kut deyaptilar mana ana shu uchta ishni qilsang ular nima bo'ldi tahoratni yoqimsizlik holatiga qaramay to'liq qilish masjidlarga qadamni ko'paytirish namozdan keyin qolib namozni kutish ana shu ishinglar ribot ana shu ishinglar ribot ana shu ishinglar ribot deganlar ribot de nima degani ribot dushmanga qarshi chegarada qo'riqchilik qilish soldatlar chegara qo'riqchilari vatan himoyachilari deydiku ana shu shar'iy vatan himoyachilarini musulmonlar chegaralarini kofirlardan qo'riqlaydiganlarni musulmonlarni musulmonlardan qo'riqlaydigan askarlarni emas musulmonlarni kofirlardan qo'riqlaydigan askar mujohidlarni qilgan ishini ribot deyiladi rasululloh sallallohu alayhi vassallam aytyaptilarki ribot ajri ana shu yuqorida aytilgan tahoratni komil qilish masjidga ko'p borib kelish namozdan keyin namozni kutish ribot ajriga teng bu ajriki olloh yo'lida mijja qoqmay ana shu chegarani qo'riqlagan ko'z jahannam olovi unga harom deyilngan va o'lsa inson o'sha paytda shahid deyilinadi va qiyomatgacha shu ajri unga yoziladi deyingan ana shu ajrlarga jihodga bor olmagan odam mana shu ish bilan ham erishadi yaxshilab tahorat qilib masjidlarga qadamni ko'paytirib a namozdan keyin namozni kutishlik bilan ho'p buni bunga qiyoslashlikni nima bog'liqligi bor ya'ni ribotga haqiqiy jihoddagi ribotga masjidda o'tirishlikni tenglashtirilyapti chunki bu ish bilan biz shaytonga qarshi himoyalanamiz <usü> o'zi maqsad nima odam shaytonlarga qarshi himoyalanish to'g'rimi biz tahorat qilib masjidga borib namozdan keyin namozni kutib o'tirganda odatda gunoh qilmaymiz masjidda o'tirib uncha muncha odam gunoh qilmaydi aksincha zikr qilib ibodat qilib o'tiradi ana shunda shaytonga qarshi chegarada turgan bo'ladi nafsini himoyalab ana shu uchun buni ribot deyilyapti keyin bu yerda ham bir narsaga tabih bor ko'pchilik dunyoni isloh qilaman deydida o'zini isloh qilishni unutadi dunyoni qo'riqlayman deb o'zini nafsini shaytondan qo'riqlashni unutadi ana shunga tanbeh berilyapti biz saroy o'xshab dushmandan mujohidlarni o'lkalarni e, e, qo'riqlashni yo'q demaymiz lekin unday qilaman deb o'zini shaytonga yem qilib qo'ymasligi kerak odam aksincha birinchi darajada o'zini shaytondan ribotini qilish kerak keyin u inson shaytonlardan yernizni ribotini qiling bir yuz sakkizinchi bob va bu umiro buyurilgandek qilib tahorat qilgan kishining savobi buyurilgandek qilib degani ya'ni haligi komil qilib bir yuz qirq to'rtinchi hadis osim ashoblar ular g'azotul salasilga jangga chiqdilar bu siyratda o'tdik g'azotil salasil degan bir jang bo'lgan o'sha g'azotga bordilarda lekin g'azot o'tib ketdi ulardan ya'ni jang tugab qolgan o'zi bu sahobalar borguncha shunda ular ribot turdilar keyin endi jang tugabdi de mayli deb ribot turdilar ribot ya'ni o'sha kofirlardan musulmonlarni qo'riqlab chegirdi poyloqchilik qildilar so'ngra moviy roziyallohu anhuni oldiga keldilar u kishini oldida abu ayub al ansoriy uqbat ibn omir kabi sahobalar ham o'tirgan hop yuqoridagi bu g'azoti sulasil deyilyaptikan rasulullohni hayotidagi g'azvat emas rasulullohni hayotlaridan keyingi g'azvatlar bilan xullas shu jangga o'tib ketib qoldi ribot turib qaytib keldi oldiga keldiolkelhyapti demak zamonida bo'lyapti bu voqealar shunda osim aytdilar yuqoridagi jangdan qolib ketgan kishi ey abu ayyub bizga bu yil g'azot o'tib ketib qolibdi axir ya'ni jangimiz tugab qolibdi jang qilganda sizlar tugatib qo'yibsizlar biz endi qolib ketibmiz deyaptilarda bizga xabar qilinyaptiki kim to'rtta masjidda namoz o'qisa uning gunohlari kechirilar ekan ya'ni shuning uchun g'azot qilolmaganimiz evaziga endi o'sha to'rtta masjidga borib namoz o'qib kelmoqchimiz demoqchilar to'rtta masjiddan maqsad masjid harom maid va masjidil dvaidqbo jihoddan qolib ketganini o'rniga endi ibodat qilib kelmoqchilar borib mana sahobalar yoki tobiinlarni qarang farqini hozirgi saroy mullalaridan va ularga ergashgan o'sha nafsiga qul bo'lgan ko'rmulardan farqi ular masjidma masjid yurib haj qilib umra qilishni jihoddan qolib ketsa qilgan o'shani o'zini jihoddan zo'r amal deb yurmagan ha hajihoddan qolib ketdik endi yo'qdan ko'ra deb qilyapti bu ishlarni keyin shunda <laughs> xullas abai ansor aytdilarki ey jiyan men bundan osonroq ishga seni yo'llab qo'yaymi deganlar o'sha ajrni topasan jihod qilgan ajrni ya'ni to'rtta masjidga borib kelib yurmaysan men rasululloh sollallohu alayhi vasallamdan aytganlarini eshitganman kimiki buyurilgandek qilib tahorat qilsada va buyurilgandek qilib namoz o'qisa unga o'tgan amallari mag'firat qilinadi deganlar keyin abo ibn ansoriy buni tasdiqlab uqubati i omir roziyallohu anhuga shundaymi ey uquba dedilar u sahobiy ham tasdiqlab ha shunday dedi xullas mana buyurilgandek tahorat qilib buyurilgandek namoz o'qishliknin ajri nima degani endi buyurilgandek tahorat qilish buyurilgandek namoz o'qish buni buyurlganday qilib tahorat <laughs> qilishni aytdik komil qilasiz yirinmasdan yaxshilab yuvib hammayoqni tozalab tahorat qilasiz keyin buyurilgandek namoz o'qiganda ham shunchala ho'p emas shu bilan shoshilmay namoz o'qiysiz o'tgan gunohlaringiz kechiriladi to'rtta masjidga borib kelib yurish ham shart emas unda yai maid xullas mana mana bu amallar qarang kimga aytilinyapti jihod qilma deb aytilinmayapti jihod de? qilaman deb yurib qolib ketgan odamga tasalli tarzida aytilgan ekan endi bu nokat saoy bugungi kunda bu, bu hadislarda odamlarga aldab jihod qilma mana jihod deb mana shu narsani aytib o'tiradi bir yuz qirq beshinchi hadis uonabon aytadilar u kishi xabar qildilar abu buraydar abu burda roziyallohu anhua masjidda u kishi usmonni hadis aytayotganliglarini eshitdilar yoki humron ibn abon aytyaptilar abu burdaga masjidda usmon ibn affon roziyallohu anhu hadis aytganlar xullas abu burda bu yerda boshqa abu burda abu emas al muhim xullas usmon roziyallohu anhu rasululloh salllohu alayhi vasallamdan hadis rivoyat qilyaptilar kimiki agar olloh buyurgandek qilib tahoratni tamomiy qilsa <tihar> besh namoz o'rtalaridagi ishlarga kafforatdir ya'ni ana yani shu gunohlarga qarang qanday osonlashtirib berilingan gunohlarga kafforatlar ko'p shunga qaramasdan inson ertaga qiyomatda borib do'zaxga kirsa shuning uchun ham o'zi do'zaxiy bo'lishi kerak odam ekan bu deyiladi endi <Sessizlik> siz ayting benamozga nimasi yani kafolat bo'ladi endi unga ana shu uchun do'zaxga kiradi u kofir deylik demaylik undan qat'iy nazar benamoz do'zaxga kiradi kaforat bo'ladigan amal yo'q uni bir yuz qirq oltinchi hadis usmon roziyallohu anu aytdlr rasululloh sallallohu alayhi vasalamni aytganlarini eshitdim

ya'ni boshqa namoz bilan shu o'qiyotgan namoziga qadar bo'lgan gunohlari bir yuz qirq sakkiz qirq yettinchi hadis <laughs> abu umama roziyallohu anhudan aytadilar u kishi amr ibn abasa roziyallohu anhudan aytganlarini eshitganlar <laughs> men aytdim yo rasululloh tahorat qanday de bo'ladi dedim rasululloh aytdilarki ammo tahorat sen agar tahorat qilsangda ikki kaftingni yuvsang unda top toza qilsang kaftingni ikki kaftingni top toza qilib yuvganingda xatolaring tirnoqlaring va barmoqlaring orasidan chiqib ketadi deganlar demak ikki kaftni top toza qilib yuvish asnosida qo'ldan qilingan gunohlar qo'ldan chiqib ketyapti tirnoqlar va barmoqlar orasidan

yuvingan bo'lasan deyaptilar demak biz faqat a'zolarni yuvmaymiz tahoratda o'sha a'zolar bilan qilingan gunohlarni ham yuvamizagar endi sen yuzingni olloh az va jallaga qo'ysang xatolaringdan onangdan tug'ilgan kundek bo'lib chiqasan ya'ni ikkir agar namoz o'qisada endi tahoratdan keyin abu umama aytdilar men aytdim ey amr ibn abasa nima deyotganizga qarab gapiring dedim ya'ni ikkalalari ham sahobiy abu umama ham amr ibn abasa ham endi hozir amr ibn abasa aytgan bu hadisda juda katta fazilatlar va'da qilib uborilaptida shunday tahorat qilib ikki rakat namoz o'qiganda onadan tug'ilgandek bo'lib ketyapti odam osonku degandek tuyuladi insonga bu shuning uchun ham ajablanyaptida abu umama nima deyotganingizni bilyapsizmi qaydan olyapsiz bu, bu gaplarni deganday qilib taajjublaganla shuncha narsa bitta majlisda berib yuboriladi bitta tahorat va namoz bilan shunda ibn abasa roziyallohu anhu aytdilarki ammo allohga qasamki meni yoshim o'tib qoldi ajalim yaqinlashib qoldi meni bir kambag'al bo'lib qo'ygan joyim yo'qki rasululloh sollallohu alayhi vasallamga yolg'on to'qib bir haligi hadis aytib pul ishlamoqchi bo'lsam deganlar ya'ni endi qarigan chog'imda yolg'on gapiramanmi rasulullohga demoqchilarda yoki pul ishlash uchun men quloqlarim eshitdi buni qalbim angladi rasululloh sallallohu alayhi vasallamdan deganlar men yolg'on gapirganim yo'q deganlar endi u abu umar roziyallohu anhu ham yolg'on gapiryapsiz demaganlar shunchaki ana shu aynishu yosh o'tib qolgani uchun o'ylab gapiring adashtirib yuboyapsizmi mə, mubolag'a qilibm degandey qilganlarda yoki odamlarga yengillik berib qo'ymang degandek qilganlar ya'ni gunohni qildi ikki rakat namozni o'qi tahoratni qilib onadan tug'ilganday bo'lib ketaverasan deb buni osiyga aytilmaydi bu to'g'ri bu avlaviyot deyiladi endi gunoh qilib yurgan odamga qarab o'zi benamozlarga qarab sen zo'rsan deb bunaqa hadislarda aytib berilmaydi unga kimga de aytilinadi desangiz bir odam o'zi qo'lidan kelgancha toat ibodatda yuribdi yani gunoh qilgandan keyin endi qanday qilsam bo'ladi tavba qilish uchun deb yuribdi yani ana shu odamga aytilinadi endi bular ham soxiralarmi kabiralarmi hozir onasidan tug'ilganday bo'lib ketadi deyilganiga qaraganda kabiralar ham keirib kitir ket albatta tavba al qilgan bo'lsada endi qilib yuravergan bo'lsa emas bir yuz to'qqizinchi bob alalu tahoratdan bo'shagandan keyin aytiladigan so'z sekin tartib bilan ketilnyapti بردود 48 حديث عمر بن الخطاب رضي الله عنه دن. رسول الله صلى الله عليه وسلم قال من توضأ فأحسن الوضوء ثم قال أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمداً عبده ورسوله فتحت له ثمانية أبواب الجنة يدخل من أيها شاء كم تهارة فلسداء تهارة يخلص ثم أشهد أن لا إله إلا الله va ashadu anna muhammadan abduhu va rasuluh desa unga jannatning sakkiz eshigi ochiladi xohlaganidan kiradi deganlar boshqa bir rivoyatda yana termiziyda minat minal degan qo'shimchasi ham kelgan alloh meni tavba qiluvchilardan qilgin va poklanuvchilardan qilgin degan hu joyni ham qo'shib aytsa yaxshi jannatning sakkiz eshigi ochiladi albatta inson bittasidan kiradi u xohlaganda jannatni <cennetine cennetine> eshiklarini bilamiz amalga qarab qo'yilgan ro'zadorlar eshigi mujohidlar eshigi ulamolar va so. hokazo ana shuni xohlaganidan chaqiriladi chaqiriladiuni tanlab tanlab xohlaganidan kiradi endi bu nima foydasi bor desangiz muhim desangizhjanat kirish emasmi foydasi bu insonga izzat beradi mumkin masalan bir joyga borsangiz hamma eshiklarni ochib kutib olinsa bir insonga qandaydir bir faxr kiradiku ki bundan ana shunday xursandlik faxr kiradi u yani kimdandir past bo'lib qolmadimmikan degan his yo'qoladi u odamdan keyin chunki hamma eshik ochiq unga bu ham qarasangiz mana oddiy ishga o'xshab ko'rinadi lekin muhofaza qilish qiyin doim shunga amal qilib yurish va keyin inson tahoratni yaxshilab qilishi degan narsa chala chu'pi qilib yuboradi ko'p odam bir yuz o'ninchi <imitim> bob tahoratning ziynati yani tahorat sababdan qiyomatda mo'minga ziynat beriladi nur bir yuz qirq to'qqizinchi hadis abu hozim roziyallohu anhu aytadilar men abu hurrira roziyallohu anhuning ortida edim u kishi namozga tahorat qilayotgandilar va qo'llarini yuvdilarda qo'ltiqlarigacha yuvdilar abu hurayra men aytdim bu qanaqa tahorat ey abu hurayra dedim abu hosim tobi aytyapti shunda abu hurayra menga aytdilarki ey farruhning bolalari sizlar shu yerda edinglarmi dedi agar sizlarni shu yerda ekanlinglarni bilganimda men bunaqa tahorat qilmagan bo'lardim dedilar ya'ni nimaga endi ularga boshqaa tahorat qiladi desa chunki bunaqa tahorat qilish aslida rasululloh sallalohu alayhi vasallam buyurmaganlar qo'lni yuvlganda tasakkacha yuvish buyurilgan qur'onda ham sunnatda ham ammo abu hurrr roziyallohu anhu hu, yaxshiroq bo'lsin deb qo'ltiqqacha yuvganlar ma aytyaptia men bunday qilganimning sababi halilim sallallohu alayhi vasallamdan aytganlarini eshitganman mo'minning ziynati tahorat suvi yetgan joygacha yetadi deganlar nima demoqchilar ya'ni men o'sha tahorat suvini qo'ltig'imgacha yetkazib uzoqroqqacha shu ziynatni yetkazishni istayapman qiyomatda nur chiqsa tirsakkacha emas shu yelkamgacha chiqib tursin demoqchiman deganlarda ammo bu ish shariat emas shunchaki o'zlarini fikrlari abu ab roziyallohu anhuni shuni odamlar tushunmay shariat deb o'ylamasin deb biddat kirib qolmasin deb hech kimga ko'rsatmay qolganlar ana shuning uchun birov ko'rib qolganda mana farruhni bolalari farruh bu ibrohim alayhissalomni bir o'g'li deyilgan ismoil isoq bo'lgandek farruh degan bitta bir zurriyotlardan farzandi bo'lgan ibrohim alayhissalomlar deyilgan ayni o'g'illari bo'lmasa ham shu zurriyotlar arablarni bir qabilasi bo'lgan o'sha yuqoridagi kishi abu hozim o'sha qabiladan bo'lgan farruh qabilasidan shuni aytyaptilar hozir abu hurr anhu ey farruhni bolalari ko'rib qoldinglarmi meni shu sizlar qarab turganinglarni bilganimda bunaqa qilib tahorat qilmagan bo'lardim deganlar ya'ni bidat qilib chiqarib qo'yish bo'lmasligi uchun şu. ana shundan abu harro roziyallohu anhuni mana katta bir fiqhni tushunasiz inson bir ishga nima qilibdi deb o'zicha amal qilmoqchi bo'lsa qachon u bidat bo'lmaydi o'ziz qilsangiz lekin birovga chiqardingizmi bu narsani tatbiq qilib bidat bo'ladi u aytmaslik kerak odamlarga nima qilibdi deb nima qilibdi rostdan qo'ltiqqacha yuvsa yomon joyi yo'qku yo'q ana shuni mana ko'rsatmay hech kimga aytmay qilyapti sunnat unga qo'shimcha kirgizilmasligi kerak chunki odamlarga xususan odamlar ichida bir ahli ilm deb tanililgan odam bo'lsa odamlar uni hamma ishini sunnat deb o'ylaydi sunnat emas ishlarni qilsa agar odamlarga ko'rsatmay qilish kerak bu ollohdan uyalmay odamlardan uyalish yani emas odamlar tushunmaydi ana shundan mana ba'zi ulamolar haligi bir foydani olganlar odamlarga tushunmaydigan narsalarni gapirmaslik kerak ular ya'ni tushunmasdan bilat narsalarni sunnat deb o'ylab oladi ba'zi <ion> odamlar bugun aytadi mavludi rasulullohga salovat aytsang nima qilibdi deydi aytaver o'zing uyingda ayt ammo masjidga borib olib odamlarni to'plab ana bunday qildingmi bidat bo'ladi xohlasang robbil avval oyini boshidan <im�> oxirigacha <occurs> <cities> har kuni yigirma to'rt soat salovat ayt rasulullohga lekin un odamlarni to'palov aytma unaqa buni xullas bu ish sunnat emas shuning uchun ham jumhur sahobalar bunday qilmagan rasululloh balki o'zlari shunday qilmaganlar hozir kimdir endi aytsaki biz nima qilaylik abu auur roziyalohu anhu ergashib qo'ltiqqacha yuyaylikmi qo'limizni desa yo'q rasulullohga ergashing tirsakkacha yuving rasulullohni o'rniga borsizlarga keyin qiyomatda nur chiqadigan a'zo u sunnatga amal qilingani uchun chiqadi biz hooy nafsimizga ergashganimiz uchun emas shuning uchun ham abu hurr roziyallohu anhuni bu gaplarini jumhur sahobalar olmaganlar va tobeinlar ham ulamolar ham bunga amal qilinmaydi deganlar buni biz umai akom darsida ham sharhladik nima bo'lganda ham lekin zarari yo'q ekan agar bir kishi masalan tahorat asnosida shunchaki terlab ketgan boshqa uchun shu qo'ltig'igacha qo'shib yuvsa masalan zarar yo'q bir yuz elliginchi hadis abu har roziyallohu anhudan ham rasululloh sollallohu alayhi vasallam maqbaraga chiqdilar qabr qabristonga ya'ni salom berdilar assalomu alaykum va inna inshaallohu bikum lahiqun salom bo'lsin sizlarga ey mo'minlar qavmining diyori biz ham inshaalloh sizlarga yo'liquvchimiz dedilar endi savol tug'iladi shu yerda albatta yo'liqamizku to'g'rimi nimaga no, inshaalloh deyaptilar bu tabarruk uchun deyilnadi allohni ismini aniq narsaga ham ishlatilaveradi barakot uchun ikkinchidan yo'liqamiz lekin mo'min bo'lib yo'liqishimiz aniq emasku inshaalloh deyishimiz kerak shuning uchun ham inshoolloh mana bu qabristonga kirganda o'qiladigan duo keyin aytdilar qabristonda men istab qoldim qaniydi birodarlarimizni de ko'rsam dedilar sahobalar <muchos> ayihdiki yo rasululloh biz emasmi biz birodarlaringiz aytdilarki balki sizlar ashoblarimsizlar birodarlarim hali kelmaganlar dedilar va men ularni havuzga yetaklab boraman sahobalar aytishdiki yo rasululloh qanday qilib ummatingizdan hali kelmagan kishilarni siz taniysiz rasululloh aytdilarki aytinglar agar bir kishining oti bo'lsa peshonalari qashqamas oti bo'lsa peshonalari qashqa oyoq qo'llari oppoq ot bo'lsa qop qora otlar yoki qizil otlar ichida bo'lsa o'sha qashqa otini u otlar qora otlar ichidan ajrata olmaydimi deganlar shunda ajrata oladi deyishdi rasululloh aytdilarki Yani, sevipten, ular ham qiyomat kunida tahorat sababdan peshonalari va oyoq qo'llaridan nur chiqqan holda keladi dedilar va men ularni havuzga yetaklab boraman dedilar ya'ni rasululloh sollallohu alayhi vasallam ummatlarini ko'rmaganlarini ham qiyomatga qadar keladigan ummatni boshqa ummatlardan nimadan ajratib olar olarekanlar tahorat a'zolaridan nur chiqqanligidan peshona va qo'l oyoqlardan xuddiki qop qora otlarni ichida qashqa otlar tursa ajratib oladiku egasi ana shunday ajratib oladilar ho'p endi rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytyaptilarki e men o'sha birodarlarimni ko'rishni istayapman deganlar sahobalar biz bizmasmibiz birodarlaringiz d birodarlarim hali kelgani yo'q ana shunga qiyomatga qadar keladigan mo'minlar ham mana shu hadisni ostiga kiradi inshaalloh biz ki man ham mana rasululloh aulloh alayhi vasallam o'sha ko'rishni istagan birodarlari safiga kiramiz agar mo'min bo'lsak savol tug'iladi nimaga endi ayni o'sha qabristonda rasululloh ko'rgilari kelgan qiyomatga qadar keladigan mo'minlarni buning sababi aytilinganki rasululloh sollallohu alayhi vasallamga arvohlar ko'rsatilngan o'sha arvohlar ko'rsatilganda qabristonda ehtimol kelajakka qadar keladigan hali kelmaganlarni ham arvohlari ko'rsatilgan arvohlar jamuljam bo'ldiku shunda rasululloh sollallohu alayhi vasallam ularni jasadi bilan ham jamuljam bo'lishni istaganlar shunday bo'ladi ham qiyomatda inshaalloh lekin bu dunyoda ham shuni orzu qilganlar qaniyi o'sha birodarlarimni ham ko'rsamidim deganlar shuning uchun qabristonda o'tib ketganlarni ko'rganlarida kelajaklarida ham ko'rishlikni istayaptilar ana shu hadisni boshqa yo'llarda aytilingan ularni bittasining amali sizlarni elliktaylarni amalinglariga teng deyingan buni o'sha fitan kitobida o'tdik shu rivoyatni ba'zilar o'zgartirib qiladi rivoyatini u rivoyat yo'q asli hech qayerdan topmadik uni ya'ni ahboblarimni ko'rgim kelyapti dedilar rasululloh sahobalar aytishdiki bizmas ahboblaringiz yo'q sizlar ashobimsizlar ahboblarim hali kelmagan deb aytdilar rasululloh deyishadi de, bu rivoyat mana shu rivoyatdan o'zgartirib olishgan xboblarim demanlar rasulloh ahivallam ihvonan deganlar h kimdir aytishi mumkin ha ihvonlari bo'lgandan keyin yaxshi ko'radilarda deb nima bo'lganda ham baribir hadisni o'zgartirmaslik kerak shundan chiqqan arablarda bir odat bor bizi o'zbeklarda yo'q bu narsa bu yaxshilik emas ollohu alam arablarda ma'ruzalarda ko'p eshitasiz ahbabi rasululloh deb har ikkita gapni birda gapiraveradi odamlarga qarab qayerdan bilasan bu o'tirgan odamlar ahbabi rasululloh ekanligini degisi keladi unga qarab bo'ladi arab byolarga boring har ikkita gapni birida ahbab rasululloh ahbab rasululloh deadi ana shunday desangiz qayrdan bilasan bular ahbab rasululloh ekan desangiz o'sha rivoyatni ko'tarib keladi bular mana hadisda aytilganlar rasulullohni ahbobi deydi ahbobi nimaganlar ivaa deganlar demak shu ish noto'g'ri bir kunemas bir kun bizni o'zbeklarga ham olib kirish sal shu narsani ajablanmang arablardan ko'tarib kirishadi rasulullohni mahbublari degan gapni ko'tarib kirishsada bu yo'q narsa ha to'g'ri rasululloh ummatlarini yaxshi ko'radilar lekin bilmaysizku siz hammaga qarash o'tirgan odamlar rasulullohni ahbobi ekanini ho'p men o'shalarni havuzda kutib olaman deyaptilar ya'ni suv berish uchun rasululloh ularni kutib oladilar bir yuz o'n birinchi bob babu yaxshilab tahorat qilib so'ngra ikki rakat namoz o'qiganning ajri buni ham o'tdik aslida bir yuz ellik birinchi hadis omir juhaniy roziyallohu anhudan rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytailar kimki tahorat qilib yaxshilasa tahoratini so'ngra ikki rakat namoz o'qisada namozlarini iqbol bilan o'qisa qalbiyu yuzi bilan ollohga yuzlanib o'qisa unga jannat vojib bo'ladi mana shu haligi rivoyatda o'tgandek o'ziga o'zi gapirmay o'qisa deb keldiku ana shu ma'no nazarda tulingan ya'ni qalbiyu yuzi bilan yuz degani tashqarisi bilan hushu qilib o'qisa qalbida hushu tashqarisida huzu bo'ladi qalbdagi hushu tushunamiz ya'ni hayollarni yig'ishtirib allohni tafakkur qilib yani ollohni o'ylab o'qiydi ammo tashqarisidagi huzu degani pitirlamay o'qiydi bir odamlar bilasiz namoz o'qiganda qo'llari titirlayveradi yoki ko'zlari o'ynaveradi oyoqlari pitirlayveradi ana shunaqa qilmay o'qiydi huzur degan ana shu ana shunda jannat vojib bo'ladi va ana shunda gunohlari kechiriladi bir yuz o'n ikkinchi hadis tahoratni buzaydigan va uni buzmaydigan maziylar haqida shunga o'xshagan narsalar bir yuz ellik ikkinchi hadis <laughs> ay roziyallohu <-radullah> <laughs> anhu aytadilar men maziyi ko'p kishi edim ya'ni bu shahvatli <laughs> bo'lganliklaridan tinimsiz ya'ni mazi kelib turgan erkaklik a'zolaridan va endi rasulullohning qizlari meni ostimda edi xotinim ya'ni shuning uchun o'zim so'rashga rasulullohdan uyaldim ana shunda ulamolar olishadiki qaynota bilan kuyov o'rtasida masofa bo'lishi kerak qaynota kuyov hazil huzul qilib bir birov bilan to'shak masalalarida gapiravermaydi uyat bu yoki mana qaynonalar bilan kuyov o'rtasida ham ba'zilar qaynona bu holatda ba'zi ayollar endi mahram menga kuyovim deb qarasangiz u bilan qo'ltiqlashib ham yuraveradi kuyov bilan bu uyat bu narsa kuyov bo'ldi degani u bo'ldi endi hamma narsa halol bo'lib ketdi degani emas baribir begona odam u mahram to'g'ri lekin baribir ayol kishi o'zini endi tortib turish kerak yoki erkak kishi qaynonasidan yoki qaynotasidan uyalib turish kerak ana shuniaa odob au aytyaptilar shar'iy savol lekin jinsiy masala bo'lganligi uchun qaynotasi bo'lgnrasululloh sallallohu alayhivsalladan so'roayap shu narsani rasululloh bunga iqro bo'lganlar so'rao'lsa hech narsa qilmaydi deganlar shunda bir kishiga aytdim yonimda o'tirgan kishiga sen so'ra rasulullohdan dedim rasulullohdan so'radi u kishi shunda rasululloh fi tahorat qilinadi unga deganlar demak mazi tahoratni buzadi mana har qanday erkaklik a'zosidan chiqqan narsa tahoratni buzadi hop najasmi endi bu narsaga ko'p to'xtaldik biz mazi asli najas degan aksar ulamolar lekin uni najas degan dalillarga qarasangiz yuvishga buyurilganligini aytishgan zakar yuvishga buyuriladida mana hadislarda biz esa aytdik imo ahmaddan bir kelgan so'z adashmasam bu boshqa ulamolardan ham kelgan shu birinchi men aytgan gap emas bu boshqa ulamolar bor tarixda buni aytgan mazi asli najas emas chunki har qanday yuvishga buyurilngan narsa najasi bo'lavermaydi dalil biasga masalan inson bavul qilgandan keyin a'zosini yuvishga buyurilmagan artib qo'ysa bo'ldi deydi lekin mazini yuvishga buyurilyapti bavuldan og'ir najas yo'q demak yuvishga buyurilgan u najasligi uchun emas shunchaki endi i uchun va mazini qirqish uchun sovutib shunga o'xshagan poklik uchun buyurilgan u najas deganida emas <laughs> buni aytishimiz sababi biz kimgadir endi rasvo bo'lib yuraver degan narsani bir targ'ib qilish uchun aytmaymiz albatta kimdir aytadida nima foydasi bor endi shuni halollab bergani bu bo'ydoqlar biladi buni erkak kishi mana bo'ydoq davrida xohlab xohlamay har kun ana shu kiyimiga narsa tegib yuradi u iloji yo'q uni ana shunaqa paytda bu xaraj bo'lib ketadi har <laughs> namozga kirib poylab yurib ichki kiyimiga tegibdim maziy deb uni yuvib yurish tozalab yurish o'shanda aytilnyapti mana xususan sovuq o'lkalarda bo'lsa u najas emas bunday suv sevib tozalab tozalab qo'ysa ham yoki qirib qirib tashlab tozalab tozalab qo'ysa ham bo'laveradi yuvish uni farz emas illoen tahorat buzilganda tahorat qilinadi albatta ho'p a'zoni yuvish kerakmi kiyimni yuvmagan bilan desa a'zoni yuvish kerak lekin sababi chunki unda o'sha mazini yopishqoqlik xususiyati bo'lganligi uchun bouldek shunchaki qurib yo'q ketmaydi u a'zoda yopishib qolib ketadi u qurb u uh, asari turadi yani. shuning uchun ham yuvish kerak a'zoni endi oson azoni yuvish uni artib kiyimni yuvish qiyin uni qirib tashlash boshqa bilana tozalanadi uelik uchinchi hadis ali roziyallohu anhu aytadilar <laughs> men mihdod roziyallohu anhuga aytdim o'sha yuqoridagi boshqa kishi bu yerda kimligi anhu kishi ahli bilan bino bo'lgandan keyin mazi chiqaradi ya'ni xotiniga tegingandan keyin mazi chiqaradi va jim oqilmaydi lekin shu nima bo'ladi shunda payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamdan shu haqida so'ra deganlar men uyalyapman rasulullohdan shu haqida o'zim so'ragani qizlar chunki mening ostimda shunda so'radi o rasululloh aytdilarki zakarlarini yuvadi va namozga tahorat qiladi dedilar namozga tahorat qilganda tahorat qiladi nega zakarlar erkak kishida bitta zakar bor borku aslida zakarlar deyilganda bu yerda o'sha boshqa a'zolar bilan qo'shib yuvish nazarda tutilgan ah, un nima yuvadi uni mana shu ham dalilki maziyni qirqish uchun yuvishga buyurilgan aks holda o'sha mazi chiqqan joyini o'zinikini yuvib qo'ynveardi zakarlar deganda bu yerda tuxumlar nazarda tutgan erkak kishini maziyni ana o'shalar ishlab chiqaradi u yerdi yuvilganda soviydi sovugandan keyin mazi to'xtaydi u qizigandan chiqadi mazi o'zi ana shunday qilib keyin tahoratingiz buzilavermaydi mana shu hikmat mazini yuvishga buyurilgan unda o'sha najaslig emas ui tahorat buzilishi bo'lsa tahorat faqat najasdan buzilmaydi masalan mai chiqsa ham tahorat buziladi mani ham toza va و... yil chiqsa ham tahorat buziladi yil chiqqanda ham hech narsa najas bo'lib qolmaydi tahorat faqat najasdan buziladi degani emas ya'ni bir yuz ellik to'rtinchi hadis yana ans roziyallohu anhuru qissasini ham aytadilar men mazi ko'p kishi edim ammor marib yosirga buyurdim rasululloh sollallohu alayhi vasallamdan so'radi endi qizlari meni ostimda bo'lganligi uchun shunda rasululloh mana bundan tahorat kifoya deganlar bir yuz ellik beshinchi hadis iyosi xolif rof hadisdan ali roziyallohu anhu ammorga buyurdilar rasululloh sallallohu alayhi vasallamdan so'ra mazi haqida dedilar rasululloh aytdilar zakarlarini yuvadi va tahorat qiladi dedilar endi bu yuqorida miqdoddan miqdod kelib so'ra deb buyurganlar bu yerda ammorga buyuryaptilar demak bu ikkalasiga ham buyurgan bo'lishliklari mumkin ikkallari ham so'raganlar keyin bir yuz ellik oltinchi hadis <mikdadi> asvat roziyallohu anhudan yana o'sha ali roziaahu u kishiga buyurdilar rasululloh sollallohu alayhi vasallamdan so'rashlikdi bir kishi ahliga yaqinlashadi mazi chiqadi undan nima qiladi keyin deb so'radelar menda qizlari bor rasulullohni men uyalyapman dedilar so'radilar rasululloh sallallohu alayhi vasallamdan va aytdilar agar birlaring mana shuni topsa farjiga suv sepsin va namozga tahorat qilgandek tahorat qilaversin dedilar mana bir rivoyatni yuvishga ham buyurilmayapti suv sepib qo'ysin mana shu dalilki aytganmiz yuqorida maqsad muzlatib qo'yish uni mazi chiqib qormasin deb bir yuz ellik ikkinchi hadis ali roziyalloh anhudan men uyaldim rasululloh sallloh alayhi vasallamdan so'rashlikka mazi haqida fotima sababdan mehtotga buyurdim so'radi rasululloh unda tahorat taoadlashdis bir yuz o'n uchinchi bob babul minal endi e'tibor beraylik bir yuz o'n ikkinchi bobda imom nasariy nima deb sarlavha qo'ydi mazini <mâ> tahoratni buzadigani va tahoratni buzmaydigani qiziq buzmaydigani ham bo'larkanmi tahorat unda tahoratni axir rasululloh sollallohu alayhi vassallam hammasida tahorat qiladi deyaptilarku nimaga nasai unda buzadigani mazini va buzmaydigani deyaptilar ehtimol bu yerda aytmoqchi bo'lganilari shuki yuqorida aytganimizdek harajni daf qilish erkak kishi o'sha ha deb mazi kelaverganda ixtiyorisiz bu halgi ko'zni nosini qilib boshqani qilib emas o'ylab xayoliga kel desa ham baribir erkak kishini mana o'zi odatda to'rt besh kundan oshgandan keyin xayoliga o'sha jumodan boshqa narsa kelmay qoladi ana shunaqa paytda iloji yo'q mazi ishlab chiqarish boshlanadi hatto bitta namozga bitta tahorat tutirmay qoladi ana shunaqa paytda a'zolarni yaxshilab yuvib tashlab ichki kiyimga suv sepib qo'yilnadi undan keyin siz kovlab yurishga buyurilmagansiz shunday nimadir sizni sizib kelayotganligini his qilsangiz tahoratiniz buziladi to'g'ri lekin gohida sezmaysiz bir payt qarasangiz chiqib ketgan bo'ladi nimadir ana shunaqa paytda o'sha vasvasani daf qilib suv sepib qo'yasizda siz keyin kovlab yurishga buyurilmagansiz o'sha narsalar keyin tahoratni buzmaydi o'tirasiz turasiz boshqa bo'ladi ana shunaqa paytda harakatlar bilan chiqib ketgan maziylar tahoratni buzmaydi siz qachon o'ib tozalab tahorat qilganingizdan keyin siz his qilmagan narsalar tahoratn ay ana shu uchun ibn imom nasariy rahimulloh hozir mazini tahoratni buzadigani tahoratni buzmaydigani deb keltiryapti asli hammasi tahoratni buzadi qaysi buzmaydi ekan tahoratni yuvib tozalab suv sepib qo'yib yurgandan keyin endi bilmasdan chiqib ketsachi degan narsa buzmaydi tahoratni ba'zilar e, shu paytda nima qiladi masalan paxta yoki hozirgi e, zamondagi mana salfetka qo'yib yuradi shunaqa savol berishadi shu mazi chiqsa keyin ko'rinadi unda deydi u narsaga buyurlmaganmiz chiqsa chiqib ketaversin keyin siz uni sezmayapsizmi tahoratni buzmaydi u takalluf deyiladi bu narsalar amu takidlab aytyapmiz sesa inson buziladi o bir yuz o'n uchinchi bob g'oit va bavuldan tahorat buzilishligi tushunarliendi g'oit katta hojat bavul kichigi bir yuz ellik sakkizinchi hadis sofa ib asal roziyallohu anhu aytadilar men yuqoridan kelsak zi aytyaptilar men soffa ib asal degan sahobiyni oldiga bordim u kishini eshigi oldida o'tirdim chiqib keldilar nima qilib o'tiribsan dedilar ilm istab keldim dedim mana shu yerda e'tibor bering mana avval ham aytgandik sahoba tobenlardi ilm talab qilishda odati borib haligi ustozni eshigini buzgudek bo'lib taqirlatib chiqing dars bering menga deb unaqa qilmagan qachon chiqsa so'rayman deb kutib o'tirgan mana hozir chiqib kelyapti o'z ixtiyori bilan eshik tagida yotibdi kutib nima qilyapsan nima qilib o'tiribsan eshik tagda desa ilm istab keldim deyapti hozirgi zamonda aytdik ana shu telefon qilib hamma yoqni buzib charanglatib nima qilish kerak desa savolimga javob ber deb unaqa qilinmaydi kutiladi javob bersa beradi bermasa bermaydi ilm mana shunaqa olinadi odobi shu sahoba toblardan shunaqa kelgan bu ilmni hurmati shaxsni hurmati egan emas olib chiqqandan keyin aytdim deyaptilar mana ilm olgani keldim deyaptilar shunda toi fazli haqida hadis aytib berdilar maloikalar tolib ilmni talab qilib yurgan narsasidan rozi bo'lib qanotlarini qo'yadilar tolib ilm uchun ya'ni bu shu darajada kamtarlik qilganidan qarang olimga deyilinmayapti endi olimga qo'yaverasiz nimalar bo'ladi toiilmga shuncha fazilat malokaa qanotini to'shab turadi oyog'ini tagiga shuning e uchun ajablanasizda bir odamlarga tolib ilm bo'lib yuradi shu ne'matni olloh unga bergan endi qarasangiz qayerda haligi tog'utlarni yoki tog'utlarni oldida yurgan mullalarni hayotiga havas qilib yotadi haligi moshinalardan qizil gilamlarga tushib yurganligini samolyotdan moshinaga minib tushganligini shuni havas qilib yotadi katta bir darajaga erishgan odamlarda deb biz ham shunday bo'lar bo'larkanmizmi deb ilmdesa shuni tushunadi yani, samolyotdan tushib vertolyotga vertolyotdan limuzinga limuzindan qizil gilamga tushgan bo'lsa yani, dunyo matohlarini yani, ustiga tushib yuribdi sen farishtani qanotida yuribsanku sen nima uchun o'zingni kam sanaysan o'shandan unga havas qilasan va o'shanaqa bo'lish uchun ilm olasan sen undan katta darajada yuribsan farishtani qanoti ustida nurda ya'ni oyog'ing yerga tegmaydi farishtani qanotiga tegib yurgan bo'ladi endi bu dalilki farishtani qanotiga tegib yurganligi albatta niyati xolis ilmga bu ana shunaqangi dabdababozlik uchun ilm olib yurgan odamga emas farishtalar tabiiy uni kovushini to'g'rirlab yuradi ui ana shuni shu tolibiim bo'lsangiz hayotingizda sezasiz yoki tolila hayotiga qarasangiz sezasiz maloyikalar uni kovushini to'g'irlab yuradi sal qiyaga keta boshlasangiz birdaniga kovushinizni to'glab qo'yishadi yani. yurgan sulukizda odob axloqigizdami gunohizdami masiyatingizda gapirayotgan gapingizdami manhajizdami umuman yo'nalishizda farishta unga quruq oyog'ini tagiga qanotini qo'yib yuraverishligidan maqsad uni e'zozlashgina emas uni yo'lga boshlab yuradi degani to'g'irlab yuradi ha unda savol tug'iladi qancha tolibnlar bor mana universitetga kiradi madrasaga kiradi nimaga adashib ketadi unda ular salom bilan bo'lib chiqyapti hammasi aksari yoki yoki kimdir boshqacha bo'lib ketadi borib ahli millatlarga qo'shilib desa niyat buzuqligidan bo'ladi ana shunaqangi limuzinda yurishni orzu qilgan bo'ladi qiz yurishlikni unaqangi buzuq niyatga farishta hech qanaqa qanotini qo'ymaydi shayton qanotini qo'yadi unga keyin mana shayton uni xohlaganiga qarab olib ketadi bimana kalima deyilad shuning uchun ana shu kalimani ma'nosini nima qilgan tasdiqlagan toliimbu keyin tolib ilm bo'lish ham oson narsa emas o'zi hozir tuayli bo'lolmayapti ko'pchilik odamlar hozir shunchaki bir alifbo o'qib boshqa bo'lib toliblin bo'ldim deb o'ylaydida tolib ilm haqiqiy ilmni darozasiga kirib borgandan keyin bo'ladi u hali ilmn darvozasiga kirmay turib tolib bo'lib qolmaydi odam xullas aytdilar <laughs> keyin ash sen nima haqida so'ragani kelding dedilar men aytdimki mahs haqida so'ragani keldim shunda sahobiy aytdilar saoa biz rasululloh sollallohu alayhi vasallam bilan safarda bo'lardik bizga buyurardilar uch kun mahsimizni ichmasligimizni illo janobatdan bo'lsa ya'ni bo'lsan au uchun uchuns yhi lekin g'oid katta hojat va bavul va uyqudan uch kun mast tortib yuraverishlikni shizob beradilar buyurardilar degandan maqsad bu yerda ijozat ma'nosidagi buyruq maqs bobida o'tdik adashmasam ya'ni uch kun mast tortish joiz katta hojatdan ham kichkinasidan ham uyqudan ham bir yuz o'n to'rtinchi bob al katta hojatdan tahorat qilish bu buham o'tdik yuqorida bir z elik to'qqizinchi hadis roziyaloh anhuan biz rasululloh sollallohu alayhi vasallam bilan safarda bo'lsak bizga buyuradilar maqsimizni janobatdan boshqa narsadan uch kun yecmasligimizni g'oit bavul va uyqudan tahorat qilganda masga mast tortishligimizni deganlar tushunarli katta hojatdan tahorat qilinyapti undan keyin masto bir yuz o'n beshinchi bob yil chiqqandan tahorat qilish bir yuz oltmishinchi hadis abbod ibn tamim va said musayyabdan rivoyat qilinadi hadis abdulloh zaydan payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga shikoyat qilidi kishi namozda bir narsa topadi ya'ni g'uldur g'uldur qiladi qorinlar gohida shunda inson shakka tushib qoladi bir narsa chiqib ketmadimikan havo deydi sezmaydi uni faqat shakka tushadi vas bo'ladi shunda rasululloh aytganlar hit topmaguncha yoki ovoz eshitmaguncha ketmasin namozdan chiqib deganlar ya'ni vasvasa bilan namoz buzilvermaydi chiqdimikan qorni g'uldiradi tashqariga chiqmadimikan degan vasvasa bilan hidni topaydigan darajada ovozini eshitadigan darajada aniq tahoratingiz buzilganligini ishona olsangiz namozdan chiqing bu shaytondan seni tahorating buzildi tahorating buzildi deb sizni de namozingizni buzib gunohkor qilishni istaydi farz namozni yani, buzish gunoh hamm narsa vasvasa bilan chiqib ketavermaydi shuning uchun endi bu degani ovoz chiqmasa bo'ldi ekan hidi chiqmasa bo'ldi ekan chiqarsa <laughs> hech narsa qilmas ekan degani emas bu vasvaslarga aytilinyapti g'u'ldirasa tahorat bo'laverdi degani emas odam o'zi sezadi buni xullas chiqdi chiqmadi uni i birordan so'rab yotishni hojati yo'q odam o'zi sezadi haqiqatdan bir narsa o'rmalaganday bo'lib chiqadi tagidan ana shunda buzildi tahorat unda hidi chiqmadi ovozi eshitilmadi farqi yo'q bo'ldi namoz buzing chiqib keting lekin gohida <laughs> qaytib ketadi keladi qaytib ketadi ana shunda vavas bo'ladi Ik odamda ikkilanib deb qoladi bilding bilingki tahoratingiz buzilgani yo'q ikkilanish işte, tahoratni buzmaydi ana shu shak deyiladi ketmaysiz namozdan de, chiqmaysiz shuni tasdig'i ana shunaqa paytda namozingizni to'ldirib o'qib qo'ying namozni tugatganingizda ko'nglingizda hech qanaqa shak bo'lmaydi ajablanasiz hozir shak borduku deysiz namozdan keyin shak bo'lmaydi shundan bilasizki o'sha bor shak shaytondan edi u haqiqiy asosli shak emas edi u shuning uchun ham namozni tugatgan zahoti shayton ketdida endi hapir bo'lib sizga shak ham ketib qoladi keyin hop bir yuz o'n oltinchi bob uyqudan tahorat qilish asli uyqu tahoratni buzmaydi lekin odam odatda aksar holatda yil chiqarib uyquda ana shuning uchun keyin g'olibga binoan yani aksar holatga binoan tahorat buziladi deb uyquda hukm qo'yilngan bir yuz oltmish birinchi hadis abu hurro roziyalohu anhudan rasululloh sollallohu alayhi vassallam aytdilar agar birlaring uyqusidan uyg'onsa qo'lini idishga solmasin unga uch marta qo'lini quyib suv yuvsin chunki u bilmaydi qo'li qayrda yotganini shundan hozirdalil olmoqchi bo'lyaptilar uyqudan uyg'onsa demak taholat qilish kerak ekanda shuning uchun birdan borib qo'lini tiqmasin deyaptilar avval qo'lni quyib olib uch marta yuvish kerak ekan keyin qolgan a'zolarni qo'lni tiqib yuvsa ham bo'lar ekan xullas hadisdan ochiq mana ishora chiqyapti uyqudan uyg'ongandan keyin qo'lni yuvish va qo'lni yuvib tahorat qilish kerak uyqudan uyg'ongani uchun tahorat qilinmaydi aslida to'gri uyqudan uyg'ongandan keyin namoz o'qimoqchi bo'lsa tahorat qilin ammo mudroqqa tahorat shart emas shuning chun ha ma bir yuz o'n yettinchi bobda kelyaptiki bir yuz oltmish ikkinchi hadis osha roziyallohu anhu aytadilar rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytilar agar kishi namozida eslasa namozidan keyin ketsin chunki u bilmaydi o'zi bilmasdan o'ziga duobat qilib yuborish mumkin ya'ni masalan namoz o'qidiz nafl namozlarda aytilyaptida endi kechqurun tahajjud o'qidiz uyqusi kelib qoldi borib namozni tugatib uxlang deyilyapti tezroq tugatingd borib uxlang chunki o'zii duo duo qilaman duobat qilib qo'ymayg uyusurab shunda imom nasaiy olyaptilarki mudrasa ketsa namozini tugatib deyaptilarku rasululloh tahorati buziladi demayaptilar agar mudrash ko'z ketib ketib qolaveradiku tahoratni buzganda rasululloh sollallohu alayhi vasallam tahorati buziladi uni shuning uchun ketsin degan bo'lardilar rasululloh tahorati buziladi shuning uchun ketsin demayaptilar duobat qilib yuboradi o'zini shuning uchun ketsin deyaptilar shundan imom nasai dalil olyaptilar tahoratni mudroq buzmaydi ko'z ketib qolishligi odam shu zahoti uyg'onib ketaversa yani uxlab qolish hurrak otib ana shu narsa tahoratni buzadi ho'p shuyda to'xtaymiz keyingi bob bir yuz o'n sakkizinchi bob zakarni ushlaganda tahorat qilish haqida ekan inshaalloh keyingi darsda shundan davom ettiramiz allohu alam